Assalomu alaykum. Men ismim Abdurahmon Qudayev, yoshim 18-da. Hozirgi davrda PDP universitetining 1-kurs talabasiman. PDP universitetini tanlashimning asosiy sabablaridan biri bu universitetning to'laqonli IT sohasida ta'lim olib borishligi va yana bitta o'ziga jalb qilgan narsasi bu universitet 2-kursdan o'z talabalariga mahalliy va hamkor IT kompaniyalarda ishlashga imkoniyat beradi va 300-700 dollargacha maosh topishga imkoniyatlari bo'ladi. Hozirda men foundation talabasiman va 2-kursdan bizga imkoniyat beriladi 4 ta yo'nalishdan bittasini tanlashda. Bular software development, data analysis, artificial intelligence va business analytics. Baribir xalqaro darajadagi ustozlarning tajribasi va o'qitish metodlari, o'quvchilardan ishlash usullari yuqori darajada ekanligi bilinar ekan. Hozirda bizda 5 ta fandan darslar olib borilmoqda. Bular ingliz tili, matematika, website development, programming va ITS. Va universitetning boshlanishida bizlarga shunaqa imkoniyat berildiki, o'zimizni qanaqadir biz biznes rejamizni olib chiqish. Bizni bir nechta guruhlarga bo'lishdi va unda biz hammamiz o'zimiz xohlagan biznes rejamizni olib chiqdik va investor Odilbek va boshqa insonlarga ko'rsatdik va ular bizni baholashdi. Jamoamiz bilan o'zimizning kompaniyaga EasyLab degan nom qo'ydik va bu kompaniya AI sohasida ish yuritib boradi. Endi agar o'zimni rejalarim va maqsadlarga keladigan bo'lsak, shu yillar ichida menda karyeraga qaratilgan 4 ta asosiy maqsadim bor. Bu universitetni tamomlab, bu yerda iloji boricha ko'proq ta'lim olib va katta xalqaro IT kompaniyaga ishga kirish. Va keyingisi bu o'zimni IT sohasidagi darajamni kamida middle levelgacha ko'tarish. Hamda o'zimni bir ikkita biznes rejam bor va ularni yuritish.